Assalomu alaykum, Xorazm Hayot obunachilari. Yine Enor Kalamcha kishi yo'li. O'sha deb Karadeni Kalingpochak Enor. O'sha deb yo'ntib ekamiz. Hozir videoni davomida ikkinchisida ekish mahsullarini ham ko'rsatamiz. O'sha mehnatlari bor buni. Kim qarasa o'zini enor undan o'ynatib berasan deydiganlar bor. Buni ekishi o'zi bo'lmaydi buni. O'sha deb yo'ntib, bermi, qirqib ekish kerak buni. Erinsangiz bo'lmaydi. Pishtoq ekkan vaqtdan tapishlab ekmasangiz ko'karmaydi bu enor. Shuna e'tibor berish kerak. Qana bir like'lari bosib, obunachilar obuna bo'lib, bir videomiz kengroq tarqalishi uchun like'larni ayamasangizlar, mehnatga biza xursand bo'lamiz. Bu ansat gap emas, lekin bu o'tirgan bu videoni ko'rgan odam ansat bu. Lekin uni vaqt ajratish kerak, etish kerak bu mehnati. Lekin hammaning ham keladi qo'limdan, lekin yer ham bo'sh bo'lishi kerak bu. Elimde odamlara gerek yok. Erinmay o'tirib ishlash kerak buni. O'tkir pichoq elingizda bo'lishi kerak, qaychi bo'lishi kerak. Uning uchun hamma instrumentlaringiz soz bo'lsa, etaverasiz asta. Bermagatib. Bu Karadeni kalın poçak, qisha duradigan enor bu. Iri iri bo'ladi enorim. Menda buning midasi ham bor. Mida tobroq bo'ladi, yupqa po'choqi bor. Undan hozir qalamchasi ham bor. Endi bir yil oldi unga. Bittada ekilgani turibdi. Endi bir yil guzak sotamiz endi qoldi u. Yaproq chiqarib berdi enorlar. Shunday erinmay qirqib asta tirnoqlab ekiladi lan bu. Indiki hozir ikkilanchi videoda xudo xohlasa ekish mahsulini ham ko'rsatamiz. Chap ekiladiganini. Ichine mapul sepiladi. Pishtan tortib qo'ydik hozir xudo xohlasa tayyorlab. Endi ekamiz hozir bir qirqalib uni. Qirqib yontuzda tel taqlalgan ekamiz uni. Xudo xohlasa. Bermay asta yontib o'tirish kerak buni. Tikoni bor lekin. Uning hozir bu toza chiqqan tolg'ani tikonli. Yana bu pishtasi, yine yerimiz po'sirdoqlama. Yana bu yupqa po'choqi, yine qala ketgani yine. Shular yupqa po'choq, yana yine. Yana. Yerimiz yine bo'shqina. Yana bu yupqa po'choqdan qolgan enorlar bo'ladi yana xudo xohlasa. Ko'rasizlar. Murojaat uchun telefon nomerlari qoldiramiz. Yana bog'imiz, yana mehnatimiz. Beri yo'lishga ko'pmiz. Bu yerda badamimiz bor yine. Yupqa po'choq. Bu yerda roza gulimiz bor.